Hayot yo'lida birinchi masala maktab masalasidir dedi Fitrat. Bugun mamlakatimizda ta'lim tizimiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Tuman istirohat bog'ida biz yoshlar yangi O'zbekiston bunyodkorlarimiz chiyorotida o'tkazilgan festival ham aynan maktablarda ma'naviy ma'rifiy muhit samaradorligini oshirish, o'quvchi yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil qilishga qaratilgan. Mana bugun Yangi Bozor tumanida yoshlar festivali o'tkazildi. Mana shu festival doirasida shaxmat musobaqalari, turli xil o'yinlar, sport musobaqalari, kitobxonlik, mushoira va shu kabi musobaqalar o'tkazildi. Men ham sinfdoshlarim bilan birga maktab to'garaklaridan chiqib, mana shu festivalda faol ishtirok qildik. Bu kabi tadbirlar biz yoshlarning bo'sh vaqtlarini yanada samarali, mazmunli o'tkazishga juda katta yordam beradi.